Shiddat bilan kun sayin o'zgarib borayotgan hozirgi kunda yer yuzidagi har bir davlat o'z suvereniteti va xavfsizligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratmoqda. Bu esa o'z-o'zidan qurolli kuchlar tizimini bosqichma-bosqich uzluksiz ravishda isloh qilib borish kerakligini anglatadi. Armiya barcha zamon va makon uchun tanqis bo'lgan ne'mat. Tinchlikning ishonchli garovi hisoblanadi. Bu ishonch el-yurt oldidagi mas'uliyat, burchga sadoqat bilan vijdonan xizmat qilish orqali mustahkamlab boriladi. Termiz xalqaro aeroportida xavfsizlikni ta'minlash alohida batalonida muddatli harbiy xizmatchilarning Vatanga qasamyod marosimi bo'lib o'tdi. Termiz xalqaro aeroportida xavfsizlikni ta'minlash alohida batalona harbiy qismida 48 nafar muddatli harbiy xizmatchilar tantanali ravishda vatanga qasamyod qilishdi. Vatanim oldidagi burchimni halol bajarishga bel bog'lab, vijdonim, or-nomusim va shonimni o'rtaga qo'yib, O'zbekiston Respublikasiga, xalqimga, prezidentimga qurumi sodiq bo'lishga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Harbiy qism barcha zamonaviy jihozlarga ega bo'lib, bu yerda muddatli harbiy xizmatchilar navbatchilikdan tashqari turli sport va o'quv mashg'ulotlari bilan shug'ullanishlari mumkin. Askarlarning ota-onalari bu yerdagi sharoitlar bilan tanishib, taassurotlari bilan o'rtoqlashdi. Harbiy qismga kirib, hamma sharoitlarni ko'rib chiqdik. Juda yaxshi sharoitlar bilan yaratilgan zamonaviy. Bu sharoitlarni ko'rib, men o'zimda katta bir ishonch hosil qildim. So'zga chiqqanlar askar yigitlarining o'tmishdagi buyuk sarkardalar kabi ona vatanga sadoqat bilan xizmat qilishiga ishonch bildirishdi. Tadbirning badiiy qismida baxshi va xonandalar ijrosidagi terma va kuy qo'shiqlar yig'ilganlarga o'zgacha shukuh bag'ishladi. Jaloliddin Manguberdi simosida teatrlashtirilgan sahna ko'rinishi namoyish etildi. Maxsus bo'linmalar tomonidan jangovar harakatlar, shuningdek, kinologlarning xizmat itlari ishtirokidagi chiqishlari ham yig'ilganlarga manzur bo'ldi. Nihoyat askarlar yaqinlari bilan ko'rishishiga ruxsat berildi. Farzandlarimizning qasamyod tadbiriga keldik. Men bundan juda ham xursandman. Vatanimizni sarhadlarini qo'riqlashda hech qachon tolmasin, charchashmasin. Armiya hayot maktabi. Ha, mazkur harbiy hayot yigitlarini mard, jasur va o'z burchiga sadoqatli etib tarbiyalaydi.